Kirib ketib qolishadi. Bizada yaxshi bo'lib qolib, bir kun yotgandan keyin ayollarimiz dam oladida baribir. Dam olgandan keyin уже uyga ketgisi kelib qoladida. Ketgim kelyapti. Unaqa bo'lmayaptimi? Хорошо, dam olib yaxshi bo'lib olinglar, ho'p. Xudo xohlasa, inshaalloh. Keyingi etajdagi bemorlarni обход qilamiz. Statsionarniy bemorlarni ko'rib, endi beruniyda bemorlarni qabul qilamiz. Unutganim sari sog'indim. Bu shahar izladi seni qanchalar, meni baxt. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Katta leytenant Inoyat, 4-batalon katta inspeksiyasi. Charchamayapsizmi? Rahmat, xudoga shukur. Hujjatlar joyidami, xo'ja? Hammasi joyida. Qarang, mana bu yaqinda mana telegramlardan kiber hujum bo'lyapti. O'sha uchun targ'ibot o'tkazyapmiz biz. Bo'ldi, Charchamang, bo'ldi. o'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'ling, ho'p.